Sport salomatlik garovi ekanligini barchamiz yaxshi bilamiz. Shu sababli yurtdoshlarimiz, ayniqsa yoshlar orasida uni keng targ'ib qilish hamda bo'sh vaqtlarda sport bilan shug'ullanishlarini ta'minlash borasida ko'plab amaliy tadbirlar o'tkazilmoqda. Mahalliy bellashuvlar, sportchilarimizning chiniqishlari hamda jahon miqyosidagi musobaqalarga puxta tayyorgarlik ko'rishlari uchun ahamiyatlidir. O'zbekiston Taekwondo ITF assotsiatsiyasi Toshkent viloyat bo'limi tomonidan Chinoz tumani bolalar o'smirlar sport maktabida Taekwondo bo'yicha yoshlar o'rtasida Toshkent viloyati ochiq chempionati o'tkazildi. Batafsil muxbirimiz lavhasida tanishing. Sportning taekwondo turi bo'yicha 3 kun davom etgan Toshkent viloyati ochiq musobaqasining ilk kunida 7 yoshdan 8 yoshgacha bo'lgan 200 dan ortiq sportchilar ishtirok etishdi. Qizg'in va faol tarzda kechgan ushbu janglarda jajji o'g'il-qizlar o'zlarining kuch va mahoratlarini sinovdan o'tkazdilar. Mana 10-12 yildan beri shu sportni rivojlantirish hissamiz qo'shib kelyapmiz. Kuchli sportchilar chiqib kelyapti. Mana jahon chempionlari chiqdi. Mana shu yilni mart oyida 5-6 mart kuni Toshkentda O'zbekiston chempionati bo'ladi. O'sha musobaqa saralab faxrli 1-chi o'rin, 2-chi o'rin, 3-chi o'rin olgan sportchilarimiz musobaqa yo'llanma oladi. Oldinda jahon chempionatlarimiz bor. Sportchilarimizga omad tilab qolamiz. Shu o'rinda alohida ta'kidlash joizki, bugungi kunda mamlakatimizda qizlar sportiga bo'lgan e'tibor tobora ortib bormoqda. Ular uchun bugun sport olamida barcha imkoniyatlar eshiklari ochib berilgan. Men o'zim Olmaliq shahrida murabbiylik qilaman. Olmaliq shahrida ham yaxshi sharoitlar yaratilgan, qizlar bilan sport bilan shug'ullanaman degan qizga barcha tanlovlar bor. Qo'limda 30 nafardan ortiq sportchi qizlar shug'ullanadi. Bundan tashqari viloyatimiz miqyosida 1,5 ming nafardan ortiq qizlar shug'ullanishyapti. Har qanday mamlakatning dovrug'ini dunyolarga tanitishda sportning o'rni beqiyos albatta, ammo uning inson salomatligida tutgan o'rni yanada qimmatli. Shuning uchun ham bolaligidanoq farzandlarining sport bilan shug'ullanishiga e'tibor qaratish har bir ota-onaning mas'uliyatli vazifasidir. Mana 6 yildirki, mana shu sport, taekwondo sport turiga navaralarim, 3 ta navaramni berganman. Sportga berib kam bo'lganimiz yo'q. Mana bitta navaram 10 yoshga to'ldi. Dekabr oyida bo'lib o'tgan Belarusiyaning Minsk shahrida bo'lib o'tgan musobaqada Jahon Kubogida 2-chi o'rinni olib qaytdi. Buning uchun men trenerlarga rahmat deyman. Mana bugun kichik navaram faxrli 1-chi o'rinni oldi. Men hammaga taklif qilaman bu sport turiga yoshlarini jalb qilishlarini. Dostonbek, necha yildan beri bu sport bilan shug'ullanasiz? 4 yildan beri shug'ullanaman. O'zingiz yaxshi ko'rasizmi? Ha. Shu paytgacha qanaqa natijalarga erishdingiz? Yaxshi, natijalarga erishdim. Bugungi musobaqada nechinchi o'rinni oldingiz? 1-chi o'rinni oldim. Kelgusida yana qanaqa rejalaringiz, qanaqa maqsadlaringiz bor? Katta musobaqalarga chiqib, yana 1-chi o'rinni olish. Musobaqaning ilk kunidagi yakuniy natijalarga ko'ra, Zangiota tumani 1-chi o'rinni, Klub Pride jamoasi 2-chi o'rinni, Olmaliq shahri va Chinoz tumani esa 3-chi o'rinlarni qayd etishdi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Toshkent viloyatining ijtimoiy iqtisodiy hayotiga oid bo'lgan voqealarni biz bilan birga kuzatib boring. E'tibor uchun tashakkur. Xayr, salomat bo'ling.